Kamondan otish sport turini yanada rivojlantirish va ommalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida qator sport tadbirlari o'tkazilib, mahoratli sportchilar saralanyapti. Poytaxtimizda o'smirlar o'rtasida kamondan 70 metrga otish bo'yicha O'zbekiston Kubogi musobaqasi o'tkazildi. Ushbu musobaqada Surxondaryo, Farg'ona, Samarqand, Qashqadaryo, Navoiy, Buxoro viloyatlari va Toshkent shahrining o'smir yoshlari 3 kun davomida g'oliblik uchun o'zaro kuch sinashdi. Musobaqalar 4 ta, 70 metr masofa, Olimpik raundi, mix, ya'ni aralash hamda jamoa birinchilik yo'nalishlarida bo'lib o'tdi. Shuni alohida ta'kidlashimiz kerakki, mazkur sport turi etno sport turi oilasiga mansub hisoblanadi. Bugunda ushbu sport turini mamlakatimizda yoshlar o'rtasida keng targ'ib qilish va Olimpiya o'yinlarida sportchilarimizning ishtirokini ta'minlash borasida ham amaliy ishlar boshlab yuborilgan. Birgina poytaxtimizda o'tkazilgan O'zbekistonda etno sportni rivojlantirish istiqbollari mavzusidagi xalqaro konferensiya ham milliy va qadimiy sanalgan kamondan otish sport turi istiqboli uchun katta qadam hisoblanadi. Я занимаюсь стрельбой из лука около 5 лет. 5 yildan beri kamondan otish sport turi bilan shug'ullanib kelaman. Bir qancha mahalliy va xalqaro musobaqalarda faxrli o'rinlarni egalladim. Yaqinda Turkiya va Qozog'istonda bo'lib o'tgan o'quv yig'in mashg'ulotlarida qatnashib qaytdik. U yerda tajribamiz yanada ortdi. O'zbekiston Kubogi musobaqasi biz uchun kamchiliklarni aniqlash va ularni bartaraf etishga imkoniyat yaratadi. Kelajakdagi maqsadim 2024-yil Parijda bo'lib o'tadigan Olimpiya o'yinlarida munosib ishtirok etib, yurtimiz bayrog'ini yuqorilarga ko'tarishdan iborat. Международные Олимпийские игры в 2024 году. Navbatdagi xalqaro turnirlarga terma jamoa tarkibini shakllantirish va unga tayyorgarlik ko'rish vazifasini o'tab beradigan mazkur bellashuvlar qizg'in bahslarga boy tarzda o'tdi. Barcha yo'nalishlarda yoshlar o'z mahoratlarini maksimal darajada ko'rsatishga harakat qilishdi. Sportchilarning harakatlarini O'zbekiston kamondan otish federatsiyasi malakali hakamlari sinchkovlik bilan kuzatishib, baholab borishdi. Farg'ona, Samarqand, Toshkent va Surxondaryo viloyatlari o'smir sportchilari tengdoshlaridan ustun kelishib, g'oliblikka erishdi. Yangi federatsiya mana o'ylaymanki endi bir yoqadan bosh chiqarib ishlaymiz, yaxshi natijaga erishamiz. O'ylaymanki xalqaro arenalarda ham komandachilar zo'r natijaga erishib, medallarga sazovor bo'lib kelishadi. Musobaqaning taqdirlash marosimida O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi va O'zbekiston kamondan otish federatsiyasi raisi so'zga chiqib, O'zbekiston Kubogi musobaqasi bir qancha iqtidorli sportchilarimizni aniqlab bergani va ushbu sport turini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar albatta o'z samarasini ko'rsatishini ta'kidlashdi. 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin sohiblariga medal, diplom, kubok va qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Mana bugun kamondan o'qish sport turi bo'yicha O'zbekiston Kubogi bo'lib o'tdi va bunda jamoamiz bilan faxrli 1-chi o'rinni egalladik. Va shuni ta'kidlab o'tish kerakki, hozirda kamondan o'qish sportiga juda katta e'tibor berilmoqda. Kelgusida Parijda bo'lib o'tadigan musobaqada faxrli o'rin egallashga va'da beramiz. Albatta, bu kabi sport turnirlari orqali yoshlarimizning mazkur sportga bo'lgan qiziqishi yanada ortadi va jahon arenalarida yurtimiz shonini munosib himoya qiladigan sportchilar yetishib chiqadi.